Yakşamba acayip gün. İmkan bu icad üçün. Şer yazışını fırsata. Bir özümünü korsatay. Qağız kalam ruçke bor. Ermak üçün nussa bor. Nova çayman tayyor. Sigaretçim. Yetadi. Tezroq ilhom kesaydi. Mavzu tanlay bo'lmasam. Mana masalan, asab. Mavzu juda ham dolzarb. Hayotda nervni asrab, yashash kerak behasrat. Umrim o'tib borsa ham, asabbuzor zamonda sherim nerveniylarga malham bo'lsin deyman-da. Asab tort ey qo'lmandan. Elchisan hey g'ilmondan. Bugün dam telefondan. SMS'lar befoyda. Bugün faqat sher foyda. Jonga tegdi bunchiz. Kim ekan bu? MCS lavya pasno bo'ladi. Ponyatnom xob bo'ladi. Otanga rahmat MCS. Doim xavarob turadi. Qaytdik sherga. Karoche. Kim keldi u? Qarachi. Kim ekan u? Pochtachi. Xat keptimi? Bankdanmi? Yana kreditdanmi? Kam-kam to'layapman-ku. Hali olmayapman-ku. Sherdan chalg'idik. Olg'a. Boshingda sinsin bolg'ang. Vaqtini topdi bu ham. Farosatingga. Qanaqa odamsan o'zi? Qo'ni qo'shnidan uyal. Shitsiz qolding, karoche. Ahvolingni ko'raychi. Bolalar keldimi? Nega? Qaytar, chiqar ko'chaga. Kenjangni ustini ichir. Chang yutkichingni ochar. Mushukni shkafdan tushar. Zilzila. Yo xudo, o'zing kechir. Tinchlantir, bir nima ber. Bo'lmasa-ma, ra-ra ber. O'yinchoqli, mazali. Bolalarga ermaydi. Reklama ham kerak-da. Asab joningga qarmoq. Malako qotiq qaymoq. Ovozingga qayroq. Xotin, derazani yop. Isib ketdim, endi och. Havoni to'syapsan, qoch. Bekor o'tirganim yo'qman. Tugasa menga nima? Bugun menga indama. Go'sht yemay birov o'lmagan. Mana sher yozyapman-ku. Ro'zg'orga yaraydi shu. Qaymoq malako. Ovoz mas bu baloku. Baloning teshilsin. Teshildimi? Mayli, xudo kechirsin. Chakagingni o'chirsan. Eshitaman, kim kerak? Qo'shiqchiman, sher kerak. Asab haqida sher bor. Yangi yozilgan, tayyor. Kerak emas, asab joyda. Sevgidan yozing, shu foyda. Asabni nima qilaman? Mayli, o'ylab ko'raman. Voy, 1 million beraman. Bugun tayyor bo'ladi. Ertaga olaman. Xo'p bo'ladi. 1 million nima boyga? Bizga ro'zg'or bir oyga. Yosh qo'shiqchilar shuda. Sherni tushunmasa ham, saxiy bo'ladi juda. Pulingni shamol olsin. Qolsa shoh asar qolsin. Asab shunday mavzuki. Yamaha. Yo, Suzuki. Shovqindan yo'q, pana ham. Vot bunisi Yamaha. Harley Davidson. Trak. Captiva. Yo, traker. Tez yordam. Pajani. Tayyor. Bunisi qo'shnim sayyora. Istribitel mas bular. Bular bizni chivinlar. Pasha, qani ke bu yoqqa. Bu nima edi? Qurbaqa? Uyga olib kirmalaring, ko'chada o'ynalaring. Uf. Chopishdi zarangni. Ajal chopsin hammangni. Ekologiyadan kelishdi. Daraxtni chopib bo'lishdi. Red boshlandi chamasi. Bu shopirlarni hammasi hech bosolmaydi o'pkasini. Mana pachag'i chiqdi. Xudo biladi, nech pulga tushdi.
Bunisi chuqurga tushdi. Bo'ldi, baloni pishdi. Kunim senlarga sarf bo'ldi. Yakshanba ham xayf bo'ldi. Asabni yedi bular. Sherni vola tutkurlar. Sheram dabdala bo'ldi. Mavzumas balo bo'ldi. Bu tema og'ir ekan. Bexosiyat tarakan.